Alaykum, hurmatli No'xat Qori kanali a'zolari. Bugungi kunga 15 fevral 2025 yil biz дагы эле Ысык-Көлдө жүрөбүз. Ысык-Көлдө Чолпон Ата шаарында эс алып жүрөбүз. Караңыздар, бул жерде кыргыз балдар ойношуп жүрөт. Окуучулар. А тетиги жерде индустар экен, азыр көрөбүз. Жанагы лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Урматтуу туугандар, караңыздар, мына Нарын областынан келиптир балдар сборго. 6-7 класстын сборный командасы экен. Сбордо жаткан. Агай, канча күн болду келгенине? Канча күн турасыздар дагы? 3-6 күн экен, а? Бир жумалык сборный экен. Сборго келишти, караңыздар. Урматтуу туугандар, көлдө жакшы кылып жүрүшөт. Балдар. Пут менен волейбол ойношот экен. Урматтуу туугандар, караңыздар, мына Нарын областынын балдары. Футболго кечти балдарчы өздөрү. Футболго келишти жана матч өтөт экен азыр, а? Турнирге. Мына Нарын областынын бул жерде дагы балдары, бул жактагы дагы балдар. Караңыздар, Алла ыраазы болсун демекчибиз. Ушинтип Кыргызстандын жаштары өнүгө берсин, агайларына рахмат. Ошол менен бизге демөөрчү болгон Ноокат шаарындагы компания банкка терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул спонсор этип бизди буяк буяка чыксак спонсор этип атат. Алла ыраазы болсун демекчибиз. Караңыздар. 8-13. Караңыздар, урматтуу туугандар. Нарын жаш балдары. Урматтуу туугандар, ушу менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен кошушат. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы Кудай буюрса көрсөтөбүз жакшы жакшы жерлерди.